Bugungi kun bizni kuzatib turayotgan ijtimoiy tarmoq orqali bizni aziz muxlislarimiz, sizlarni avvalambor yaqinlashib kelayotgan mana shu 2026 yil yangi yil bilan chin yurakdan tabriklayman. Yangi qo'shiqlar ustida ish olib boryapmiz. Xudo xohlasa, mana bu qo'shiqlarni e'tiborlaringizga havola qilamiz 2026 yilda. To'xtamaylik, ijodni davom ettiraylik, harakatda bo'laylik, yangilik qilaveraylik. Yangilikka intilgan inson hayotda zerikib qolmaydida. Hayotda hamma vaqt o'ngidan kelaversin ishlarimiz. Omon bo'lasizlar. 2026 yil hammalaringizga muborak bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, yaxshi ko'raman.